O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilishi munosabati bilan chiqqan qarorning qonunning aniqrog'i paydo bo'lishida, bu qonunning qabul qilinishida ham Islom Abdug'aniyevning o'rinlari, rollari juda katta. Shu o'tgan asrning 80-yillari oxirida, 80-yillarning oxirlaridagi O'zbekistondagi sharoitni, ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy ahvolni oladigan bo'lsak, u paytda jamiyat o'zgara boshlagan, tuzum o'zgara boshlagan, SSSR deb atalgan jahon tarixidagi ulkan imperiyalardan biri sekin-asta tanazzulga yuz tuta boshlagan va mamlakat miqyosidagi barcha respublikalarda mustaqillik haqidagi fikrlar uyg'ona boshlagan bir sharoit edi. Ana shunday bir kataklizmlarga boy bir sharoitlarda o'zbek xalqining eng katta orzu umidlaridan biri shu o'zbek tiliga davlat tili maqomini berish yoki shu maqomni olish degan katta gap qo'zg'oldi. U paytda hali O'zbekiston mustaqilligiga erishgan emas, mustaqillik haqidagi deklaratsiyalar qabul qilingan emas, eski davrning sho'rolar jamiyatidagi O'zbekiston Respublikasining yoki SSSR deb atalgan mamlakatning g'oyalari, rahbarliklari boshlari davom etayotgan bir sharoit edi. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilishi haqidagi qonun mustaqillik haqidagi mustaqillikning amalga oshirilishi haqidagi dastlabki dastlabki bir hodisalardan biri edi. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilishiga xalqimiz ozodlikka chiqishi, ozodlikka erishishi, mustaqillikka yaqinlashib kelayotganligi haqidagi ulkan bir xabar, insonni ruhini, ko'nglini ko'taradigan. Chunki til ota-bobolar va qonga o'tgan, ruhiyatga o'tgan, psixologiyaga o'tgan, ruhoniyat bilan mustahkamlangan ota-onalarimiz, bobolarimiz, tariximiz, xalqimiz, o'tmishdagi urf-odatimiz, dinimiz, dilimiz hammasida bir konsentratsiyasi, hammasining tajassumidagi bir ulug' bir qudrat sifatida qalbimizda namoyon bo'ladigan narsa edi. Shuning uchun bu qonunning qabul qilinishi o'zbek xalqi tarixidagi juda katta tarixiy hodisa deb baholansa bo'ladi. 1989-yilning o'sha yoz oylarida, yanglishmasam, yoz oylarida qonun loyihasining muhokamasi bo'ldi. Qonun loyihasini muhokamasini uyushtirish komissiyasining raisi sifatida meni belgilashdi va bu komissiyada o'sha vaqtdagi katta-katta davlat arboblari, yozuvchilari, shoirlari, tarixchilari bor edi. Islom Abdug'aniyevich Karimovning bevosita rahbarliklari ostida, bevosita o'zlarini ishtiroklarida ayrim punktlarga, moddalaridagi joylarini tahririyatiga fikrlar kiritish natijasida paydo bo'ldi va bu qonunning qabul qilinishi bilan shubhasiz prezident nomi bilan ham bog'liman. Mutaxassislar, takliflar kiritgan, o'rgangan xalqimizning katta ishtiroki bilan bir qatorda bevosita rahbarlik o'rni ham bor deb o'ylayman. Bu qonunni qabul qilish osonlik bilan ro'y bergan emas. Qonun muhokama qilinganda dastlabki jiddiy tushgan muammolardan biri yoki dilemmalardan biri O'zbekistonda faqat o'zbek tilining o'zini davlat tili maqomi sifatida qonunni qabul qilamizmi yoki O'zbekistonda ikkita tilga davlat maqomi beraylik, o'zbek tiliga va rus tiliga davlat maqomi beraylik deyilgan fikrlar tushdi. Chunki ma'lumki, sho'ro paytida bizni respublikamizdagi barcha masalalarda boshqaruv markazdan hamma inon ixtiyorimiz, imkonimiz u hamma huquqlarimiz markazdan boshqarilib turilar ekan. Til nuqtai nazaridan boshqarishda ham o'sha rus tili davom etsin, rus tilining gegemonligini saqlab qolish kerak degan siyosiy qarashlar bor edi. Va mana shu masala ustida uzoq tortishuvlar bo'ldi, bahslar bo'ldi, televideniya, radio, ommaviy axborot vositalarining barcha turlari, majlislar, turli darajadagi yig'inlar, ayrim hatto bir xil davlat rahbarlari bor edi, hatto ayrim tilshunos, katta tilshunos olimlar bor edi, ayrim yozuvchilar bor edi, ularni bilamiz. Yo'q, o'zbek tiligagina emas, rus tiliga ham davlat tili maqomi berilsin deb gap fikrlar bo'ldi va buni asoslashga harakat qilishdi. Lekin ikkinchi tilga ham
davlat tili maqomi berilishi o'zbek tilining ahamiyati, mohiyatini yanada pastga urvorishga olib kelishi mumkin edi. Va shuning uchun uzoq vaqt mobaynida muhokama qilindi, muhokama qilinib, xalqning, xalqimizning irodasi, xohishi qonuniy ravishda bo'lishi lozim bo'lgan masala hal qilinib, o'zbek tiliga respublika miqyosida davlat tili maqomi beriladi, bitta tilga degan fikrlar aytildi. Lekin bu qonunning shunday bir qimmatli nuqtasi borki, boshqa biror tilga, shu jumladan rus tiliga ham hech qanday bir to'siq, uni qo'llashda qandaydir bir hurmatsizlik, e'tiborsizlik degan narsa bo'lgani yo'q. Bu masalada Islom Abdug'aniyevich Karimovning o'zlari doimo qarab, nazorat qilib, har kungi qonunni loyihasiga muhokamada tushgan fikrlarni o'rganib bordilar. Qonunda boshqa barcha tillarning, masalan, O'zbekistonda deylik, qozoq, qirg'iz, tojik, turkman, rus tilida gaplashadigan xalq vakillari bor. Ularga ham unfashin gips yashayotgan joylarda o'sha tillarda, masalan, maktablarda dars berilsin, shu tillarda darsliklar chiqarilsin, mana shu tillarda zarur kerak bo'ladigan bo'lsa gazetalar chiqarilsin degan erkin imkoniyatlar yaratildi va xalqaro miqyosdagi mana shunday til siyosati masalasida va shu o'zining tilini davlat tili deb e'lon qilingan qonunlar, qarorlar ichida men o'ylaymanki va balki faqat meningina fikrim emas, juda pishiq ishlangan, mustahkam ishlangan, boshqa millat vakillarining hurmati saqlangan holatda, ularning hurmatiga e'tiborsizlikka yo'l qo'yilmagan holatda ishlangan qonunlardan biri deb hisoblayman. Yangi rahbarimiz avvalgi rahbarimizning barcha yo'llarini davom ettiryaptilar, rivojlantiryaptilar, taraqqiy ettiryaptilar. Til siyosati masalasida ham jiddiy ravishda jonkuyorlik bilan ishlarini, Prezident Karimovning ishlarini davom ettirayotganligini va yangi sharoitlarda yangi imkoniyatlar yaratib berayotganligini alohida ta'kidlashimiz to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman.